Ta yok. Biva ayol farzandni o'zi boqadi, o'zi qaraydi, ro'zg'orga o'zi xarajat qiladi. Nima qilayin endi? 80 ming so'mga Qur'on olsam, Qur'onga yetmaydi birinchidan. Ikkinchidan ro'zg'or quruq qoladi. Deb o'ylanib turib, banda ojiz qolganda nima qiladi? Allohga yalinib yolvoradi. Joy namozi solib qiblaga yuzlanib, astoydin niyat qilib, "Ya Rabbim" deb 2 rakat namoz o'qib, namozdan keyin qo'llarini duoga ochib yig'lagan hollarda Oyisha, Xadijaning onasi Oyisha uxlab qolibdilar joy namoz ustida. Bir payt tushlariga Imom Buxoriy kiribdilar. Imom Buxoriy go'zal bir libosda, qo'llari to'la shundoq kitoblarni olib, uylarini oldin o'tib ketayotgan ekan. Oyisha hayron bo'lib, mundoq qarasalar Imom Buxoriyning oldilarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham ketayotgan ekanlar. Yugurib borib umidvor bo'lgan Oyisha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni quchib bag'rlariga bosib hojatlarini ayta olmasdan munglik yig'lab turaveribdilar. Ichlarida o'zlaricha go'yoki ya Rasululloh, Imom Buxoriyga ayting, qizcham Hadijaga bittagini Qur'on bersinlar, bittagini Qur'on bersinlar, Imom Buxoriyga ayting deb ichlarida o'tkazibdilar xayollaridan. Shu payt payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oyishaning yelkalarini silab, "Ey Oyisha, sabr. Sabr. Sabr" deb 3 marta aytibdilar. Bana etibdiler ki, sendek ayarlarga tayarlab qo'yilgan mukofotlar bor debdilar. Oyisha uyg'onib ketibdi. Bu tush bir bashorati bor. Qizimga Qur'on olib bermasam bo'lmaydi deb yig'ib qo'ygan pulni olib, qizini yetaklab do'konga boribdi. Kitob do'konga borsa, yoshgina Hadijha jajji qo'llari bilan bir Qur'onni ushab, bag'riga bosib, "Mana shu Qur'on menga yoqdi, oyijon, shu Qur'onni olib bering" deb erkalanishni boshlabdi. Haliga Oyisha onamda qarasa, yig'ib qo'ygan puli Qur'onga yetmaydi. 80 ming so'mga Qur'on bermaydi hozir. Sekin do'konchining oldiga, sotuvchining oldiga boribdi-da, "Iltimos, shu qizim juda ham Qur'onni yaxshi ko'radi. Qur'on kitobi yo'q edi, shuni o'qiyman" deb turibdi. "Lekin meni pulim yo'q. Mana shu pulim bor xolos. Bir imkoniyat bersangiz, u 3 oyda ketma-ket sekin-sekin bo'lib-bo'lib to'rasam shuni pulini. Shunaqa imkoniyat qilib bering" desalar, haligi sotuvchimdan qarab turib Xadijani oldiga boribdi, yosh qizaloqni oldiga borib Qur'onni mahkam ushlab turgan ekan. "Mabodo qizini seni isming Xadija emasmi?" debdi. "Ha, ismi Xadija" desa, haligi qizaloqni qo'llarini olib o'pib yuzlariga surtib yig'labdi. "Shu do'kondagi hamma kitob seniki. Hammasini ol Xadija. Sen tufayli men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushlarimda ko'rdim. Rasululloh menga tushlarimda aytdi, Xadija keladi seni do'koningga. Qur'on so'raydi, Qur'on bergin" deb aytdi. "Ol hammasini, ol hammasi senga. Sen barakali qiz ekansan, sen tufayli men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushlarimda ko'rdim" deb yig'lagan ekanlar. Azizlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rahmatan lil alamin bo'lib yuborilganlar. O zotning ruhlari ham tinch turmaydi. Ummatni g'amida, "Ummatim, ummatim" deydilar. Shu dunyoni o'zida shuncha katta manfaatlar keltirib turibdilar. Biz umid qilamizki, biz osiy isyonkor ummatlarini qiyomat kunida shafoat qilsinlar. O'sha ummatim, ummatim degan so'zlarini, nidolarini, duolarini, iltijolarini ostiga Alloh taolo bizlarni ham kiritsin. O'sha rahmatning soyasida bizlarni ham qayta tiriltirsin. O zot bilan qiyomat kunida birga bo'lish, hamsoya bo'lish, muborak qo'llaridan Havzu Kavsar suvlaridan suv ichmoqlik baxtiga Alloh hammalarimizni muvaffaq qilsin. Azizlar, biz osiy isyonkor ummatlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga sadoqatli bo'la olmayapmiz. O zotga loyiq munosib ummat bo'la olmayapmiz. Sunnatlarga o'ta beparvomiz. Hech bo'lmasa mana shunday mavludi sharif oylarida, o zoti babarakot tavallud topgan oylarida, o zotni boshqa oylardagi nisbatan salovatlar bilan ko'proq eslaylik. Ko'proq o zotni xotiralaylik. Hayotda unutilayotgan sunnatlarni amalga oshiraylik. Oilaviy holda yosh farzandlarimiz bilan birgalikda xossatan sunnatlarni amalga tatbiq etaylik azizlar. Zora shunda Xadijani hojatini bajargandek, Xadijani mushkulini oson qilgandek, Oyishaga yordam bergandek, o zot bizlarni ham ummatim desalar ajab emas. Balki shunda bizlarning tushumlarimizga o zot kirarlar.